Changitib samolarga uchardi. Yonini o'psam tiz cho'kib, kaftimda suv ichardi. Yonini o'psam tiz cho'kib, kaftimda suv ichardi. Bir kuni qarindoshlar kelishdi, to'y bahona otimdan ayirmoqchi bo'lishdi. To'y bahona otimdan ayirmoqchi bo'lishdi. Otam yigitsan o'g'lim, uylanmasang or dedi. Qiz yarashar quchoqqa, otgan nima bor dedi. Qiz yarashar quchoqqa, otgan nima bor dedi. Ot oldidan boshlandi chimildiqqa yo'lakcha, ot oldidan boshlandi chimildiqqa yo'lakcha. Kechir yorim, na qilay, otga mehrim bo'lakcha. Kechir yorim, na qilay, otga mehrim bo'lakcha. Bormi bizday oshiqlar, bahorimda ko'z yig'lar. Bormi bizday oshiqlar, bahorimda ko'z yig'lar. Yorni suysam ot yig'lar. Bugun Oqqo'rg'on tumanida Xudo xolasa Jag'alboyli yigitlari birinchi prezidentimiz muhtaram Islom Karimovga atalgan 80 yoshli munosabati bilan yig'ib uloq berayotgan hamisha mana shu Jag'alboyli qishlog'i bolalari topganlariga Xudoyim baraka bersin, omadlarini bersin. O'zbekistonimizni, mustaqil O'zbekistonimizni gullab yashashiga Xudo xolasa hissalarini qo'shib yursin. Shu bolalar ham yigitlar el suygan, Xizr nazar qilgan inson bo'lib yurishaversin. Xudo xolasa o'zi mana shu Oqqo'rg'on tumanini nomlasi Nishon hojiga kelib Xudo xolasa bir tilovat qilib, keyin ulog'imizni boshlaymizda. Hozir mikrofonni qishlog'imizni nomlasi hojiga, hoji buviga beramiz. Mana bugun uloq berayotgan Oqqo'rg'on yigitlari Xudo xolasa toza, chiroyli prezidentimizni 80 yoshli munosabati bilan uloq berayotgan yigitlar takani o'rash, boylash, bir-biriga janjal to'polonni yig'ishtiringlar. Xudo xolasa chiroyli qilib uloq o'tkazib, hammamiz uyimizga sog' salomat tarqab boraylik. Sizlardan iltimos. Tomoshabinlar, pastda turgan yigitlar, mana mashinadan orqaga o'tinglar, agar juda ko'rinmasa do'ngga chiqib olinglar zovur yoqaga. Iltimos sizlardan, agar mabodo piyodalar o'rtaga tushib kelsa, ularni to'xtatamiz. Mana o'zimizni Oqqo'rg'on tumanini organ xodimlari ham Xudo xolasa shu yerda ulog'imizni chiroyli o'tishiga, mana shu o'zlarining ko'maklarini qo'shib, Xudo xolasa chiroyli o'tkazishga hammamizga Alloh nasib qilsin. ما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. O'qigan tilovati Qur'on oyatlarimizda hosil bo'lgan savoblarni avvalo ikki olam sarvari payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruhi poklariga, barcha o'tgan payg'ambarlar, aziz avliyolar, anbiyolar, sahobalar, choryalarimizni, barchalarimizni umidvor yotgan ota-onalarimiz, qavm qarindosh, yor birodarlar ruhlarini baxshida ayladik. Iymonlari salomat, oxiratlari obod bo'lsin. Xalqimizga, elimizga, yurtimizga tinchlik, salomatlik, xotirjamlik bo'lsin. Mana shu chavandozlarimiz omadlarini bersin. Alloh taolo turli ofat balolardan o'zi saqlab, halol kurashlarni nasib ro'zi aylasin. El yurtimizga tinchlik bo'lsin. Har doim mana shu yaxshi kunlarimiz bardavom bo'lsin, nasib ro'zi aylasin. Allohumma ighfir lil mu'minina val mu'minat val muslimina val muslimat ahya'i minhum amvat. إنك مجيب الدعوات رافع درجات منزل البركة وقاضي الحاجات برحمتك. Omadlaring bersin, yigitlar. Ey piyodalar, ey piyodalar, sizlarga qarab turibdi. Agar qachon sizlar tashqariga chiqsanglar, ulog'imizni boshlaydi. Qirdan. Mana keldi. Uchta chopon. Keling, keling, keling. Mana Murtoz aka polvon, keling. Ergash aka keling, Murtoz aka keling. Keyin bir mana shu bolalarga chiroyli tilak bildirasizlar, Xudo xolisa. Yoshi ulug' o'zimizni qariya polvonlardan kelinglar, bir chiroyli duo qilinglar. Agar Ergash aka bo'lmasa, ukalari bo'lsa, bolalari bo'lsa ham kelsin. Beshovuldan. Beshovuldan Hoji aka keling. Chaqir bu yoqqa hojini. Beshovuldan Hoji aka. Qirdan Ergash aka. Murtoz aka keling. Agar bu ulog'imizni chiroyli o'tishiga yuqori marrada shu Oqqo'rg'onda necha yildan bir otvoz bo'lib kelgan ukamiz, el ichida yurgan ukalarimizdan Toshkentboy ukamiz yuqori marrani sudyasi. Hozir pastki marrasini ham aytamiz. Xudo xolisa pastki marramizda cheki bor, halollab takani egar qoshiga o'ramay, boylamay halol solasan, cheki bilan kelib sovrininglarni olaveradi. Xudo xolisa yigitlarimiz halol mehnatlari bilan uloq beryapti. Hammamiz halol chopib, shu yigitlarni orzu havaslarini ro'yobga ketishimiz hammamizga ro'zai nasib aylasin. Keling, Murtoz aka, Qirdan Ergash aka. Mehmonlar. Xush kelibsizlar mahallamizga. Xudo xolasa mana bugun mahallada to'y tomosha. O'zga yurtda yurib, mana shu yerga yurib qo'shganlar to'ylarini to'y bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Eng mana shu yomon kunimiz shunday bo'lsin. Kelayotgan Navro'zlarda doim ot ustida marchasiga chovinglar. Halol chovib, halol alik qilinglar. Bu yerda yayov yurganlar bu yoqqa tomon chiqinglar, iltimos. Mana shu halol Toshkentboyning aytgani bilan mana barada turgan bo'ldi desa bo'ladi. Bu yoqqa kelib janjal to'polon qilmanglar. Janjal to'polon qiladigan bo'lsalar keragi yo'q. Ilohi amin. To'y tomosha bo'lsin. Hammaning o'g'il qizlari yanagi shu paytlarga to'y tomoshalar bo'laversin. Alloh. Rahmat Murtoz aka. Mana shu yigitlarning nomidan, Murtoz aka, yigitlarning nomidan atagan ekan, Xudo xolisa. Keling, Ergash aka. Besovuldan Hoji aka. Vallahi birovga berib So'z bo'ldi, egar qoshiga o'rash yo'q. Beshovuldan kim bor? Beshovuldan Hoji akaga mana qo'sh. Chaqir Beshovuldan. Taka yerdami? Yevar polvon birinchi marra. Borib olasan 25 ming so'm, kelib olasan 25 ming so'm. Harakat, harakat qiling. Rahmat Oqqo'rg'on tumani yigitlariga. Xudo xolisa. Jag'alboylik yigitlarimizga rahmat. Polvon. Halollang polvon, halollang polvon. Birinchi marramizni polvonini ko'ramiz. Xudo xolasa polvon kelasiz, o'ziz kelib ot egasini, polvon o'zizni nomizni, ot egalari ham ot boqqaniga xursand bo'lib ketsin. Halollang polvon. Rahmat, mana Oqqo'rg'on tumanidan necha yildan beri uloqlarda yuribdi. Xudo xolasa shu Oqqo'rg'on tumanida ne-ne polvon, ne-ne otvozda chiqqan. O'zbekistonga o'zini nomlarini taratib yurgan polvonlar, otbozlar, hammasiga Alloh umr, otlariga qanot chiqsin. Polvonlarimizni bilayik, kuchga to'lsin polvon, harakat qiling polvon. Mana Kamol aka Xudo xolisa Oqqo'rg'on tumanini o'rgi xodimlaridan mana Xudo xolisa ulog'imizni chiroyli tartibli o'tishiga sababchi mana akalarimizga rahmat. Polvonlar, sizlardan iltimos. Hoji aka keling, hoji aka. Ey piyoda polvonlar, yerda turgan polvonlar. Ey yerda turgan polvonlar. Mana necha yildan beri uloqni chopib, Oqqo'rg'on tumanini O'zbekiston, O'rta Osiyoga tanitib yurgan Hoji polvonga so'z beramiz mana. Xudo xolisa shu polvon hoji akamiz yigitlar, bolalari, Umid polvon, Boboxon polvonlar O'zbekistonimizni sha'nini qo'llab-quvvatlab kelayotgan polvonlarni mana padari hoji akamizga so'z beramiz. Avvalo yurtimiz tinch bo'lsin. Hammani topgan tutganiga Alloh baraka bersin. Mana shu intohimiz yo'qolmasin. Hammani uyda to'ylar, yaxshi kunlar bo'lsin. Xudo xolasa Alloh. Rahmat hoji aka, rahmat. Hoji aka rahmat. Xudo xolisa O'zbekistonda nomdor polvonlardan Hoji polvon. Rahmat hoji aka. Harakat qiling polvon, birinchi marramiz. 25 ming so'm borib olasan, 25 ming so'm ko'k kelib olasan. Harakat qiling polvon. Egarga o'rama, arqon boylama, halolla polvon. Olimjon. Olimjon Amerika 1 million so'm. Rahmat Olimjon, to'ylaringizda qaytsin. Dilmurod Amerika 50 dollar. Rahmat. Bakirdan 200 ming so'm. Rahmat. Usmon aka 1950 ming so'm. Javlon Koreya 1 qo'y. Xurshid 100 ming so'm. Dilshoddan 1 gilam. Zokir jiyandan 100 ming so'm. Ozod akadan 1910 ming so'm. Dilmurod akadan 19, Aziz akadan 50 ming so'm. Bobur Begimqulov 19. Ne'mat raisdan 3 sarka rahmat. Qaytsin. Ixtiyor akadan 50 ming so'm to'yini keldi. Rahmat, Xudo xolasa. To'yini berganlarga hammasiga to'ylarda qaytsin. Xonadonida hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Polvon, harakatni kuchaytiring polvon. Birinchi marra 25 ming so'm. Borib olasiz 25 ming so'm kelib olasiz. Halollang polvon, halollang. Xizmat kelgan Shokir akamizdan 50 ming so'm to'yga keldi. Rahmat Shokir aka. Ozodlik, Ozoddan kelgan Shodiyar akamizdan ham 30 ming so'm keldi. Rahmat Shodiyar aka. To'ylaringizni qaytsin. Polvon, harakatni kuchaytiring polvon. Birinchi marramizni polvonini ko'ramiz. Halollang polvon, pastga borib olasiz. 25 ming so'm, yuqori marra ham 25 ming so'm. Harakatni kuchaytiring polvon, taka yerda. Mana birinchi marramizga taka ko'tarildi. Polvon, halollang polvon. Ey piyodalar, sizlardan iltimos, ey. Mana Xudo xolisa sorinimiz ko'tarilib boryapti. Borishi 25 ming so'm, qaytishi 50 ming so'm bo'ldi. Harakatni kuchaytiring polvon. Ey rahmat Oqqo'rg'on tumanida to'y berayotgan yigitlarga rahmat. Xudo xolisa O'zbekistonimiz mustaqilligi abadiy bo'lsin. Polvonlar, yurtboshlarimiz omon bo'lsin. Harakat qiling polvon, harakat qiling polvon. Birinchi marramizni polvonini ko'ramiz. Birinchi marramizni polvonini. Mana polvon, birinchi marramiz polvoni. Mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling polvon. Mana Xudo xolisa birinchi marramizni polvonini ko'ramiz. Mahkam bo'ling polvon. Mana xudo xohlasa birinchi marramizni polvonni ko'ramiz. Yuqori marra 50 ming so'm bo'lgan polvon, harakat qiling. Yani shaxmat qurtingda borsin 50 dan qaytsin 25 dan. Halollang polvon, halollang polvon. Hech qaysi polvon uyga hammasi xursand bo'lib kelsin, otvozlarimiz xursand bo'lib kelsin. Xudo xohlasa Oqqo'rg'on tumanida to'y, harakat qiling polvon. Oqqo'rg'on tumani yigitlariga rahmat. Mana shu ulog'imizni chiroyli o'tishiga hamma sababchi bo'lgan, to'yini berganligiga, shu yerda tartib saqlab turgan organ xodimlariga ham rahmat polvon. Birinchi marramizni polvonni ko'ramiz. Yuqori 50 ming so'm bo'lgan, harakat qiling polvon. Xudo xohlasa bir pastki marraga tashlagan polvon chekimini ham kelasiz, chekimini ham. Xudo xohlasa o'shada sudya devon begilarimiz bor. Chekini olib halollang polvon. Chekimini ham kelib sovrinni oling polvon. Ey chap qanotdagi bolalar, ey mana shu o'qariqqa o'tib olinglar, sizlardan iltimos. Kelinglar, ey. Shu yigitlarni to'yini buzmaylik, chiroyli bo'lsin. Hammamiz uyga sog' salomat boraylik. Yigitlar, iltimos sizlardan. Sizlardan ulog'imiz to'xtamasin. Mana yuqori marramizni polvon, Oqqo'rg'onni polvoni Zohid polvon. Halollang Zohid polvon. Oqqo'rg'on tumanini O'zbekistonga tanitib kelgan, O'rta Osiyoga tanitib kelgan polvonlarimizdan Oqqo'rg'on Zohid polvon. Halol. Yuqori marramizni polvoni. Alimxon polvon, Alimkentdan. Kommunizmdan, Salimni dragoni bilan Alimkentdan Alimxon polvon birinchi marramiz polvoni. Yuqori marramiz polvoni Oqqo'rg'on Zohid polvon, nomdor polvonlardan. Bokadan Nuriddin doktor bilan yuqori marramiz polvoni Zohid Oqqo'rg'on, halolingiz bo'lsin polvon. Qarang, qarang. Toshkentboy taka yerdan ey enkaymay tur polvon. Ey polvon, atalmasdan enkayma polvon, kuchingni ketkizma. Oqqo'rg'on ariz. Hisobboz aka, ey tasha bekor, sovrin atalmagan, sovrin atalmagan, bekor. Ey bekor bo'ldi. Polvon atalmagan polvon, ey tortishma, tortishma, atalmagan-ku polvon, atalmagan. Ey yuqori marraga olib kel, 20 ming so'm olasan polvon. Ey mana shu yuqori marraga olib kel, 20 ming so'm olasan. Harakat qiling polvon. Atalmasdan cho'ppa bekor bo'ladi. Yuqori marraga harakat qil polvon, 20 ming so'm. To'yxonadan. Halollang polvon, yuqori marraga harakat qiling polvon. Atalmasdan enkayma polvon. Bekorga kuchingni sarflama. Xurshid bankdan 100 ming so'm to'yina keldi. Rahmat Xurshid aka. Mana xudo xohlasa Oqqo'rg'onni nomini tanitib ikkita ot choptiradi ekan. Mana Xurshid, Xurshid bankdan 100 ming so'm to'yina keldi. Rahmat Xudoyim, o'zizga omad. Otliga qanot bitaversin, topganingizga Alloh baraka beraversin. Harakat qiling polvon, marraga yaqin 20 ming so'm. Bir chekalama tur. Halollang polvon, halollang, taka yerda halollang polvon, marraga yaqin. Halollang polvon, halollang, marraga yaqinsiz polvon, halollang. Kuchingni ko'rsat polvon. Mana bugun Oqqo'rg'onda to'y, marraga yaqin. Harakat qiling polvon. Ishlaganda nafasi shamol buzar. Polvon yuqoriga, taka. Молодец, mana polvon, mana polvon. Yuqori maramiz polvon, halollang polvon. Maraga, maraga to'g'rilang polvon, maraga to'g'rilang Umid polvon, Hoji polvonni bolasi. Halol, 11 bo'pti, 11. 11 bo'pti. Pastga chopasan. 50 ming so'm borib olasan, 25 ming, 25 ming so'm kelib olasan. Davrug'i ketdi turkman. Pastga qarab choping, pastga qarab choping. 50 ming so'm borib olasiz, 25 ming so'm kelib olasiz. Halollang polvon, mana Toshkentboy. Hisob, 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 hisob. Mana qarang, o'qaroqchiga qarang polvon. Pastga qarab chopasiz polvon, 50 ming so'm borib olasiz, 25 ming so'm kelib olasiz. Sorinlarimiz, shaxmat. Halollang polvon, 2,5 sorini 1. Halollab choping polvon, pastga qarab polvon. 50 ming so'm borib olasiz, 25 ming so'm kelib olasiz. Halollang. Jiran, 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 jiran. Otlarning zo'ri jiran. Mahkam bo'ling polvon. Abjabbor polvon mahkam bo'ling, Abjabbor polvon mahkam bo'ling, Abjabbor polvon mahkam bo'ling. Jiran, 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 jiran. Harakat qiling polvon, harakat taka yerda, taka yerda polvon, harakatni kuchaytiring. Jiran, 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 jiran. Yuqori marra 25 ming so'm, harakatni kuchaytiring polvon. Halollang polvon, taka ko'tarildi. Halollang polvon, halollang polvon. Taqim, taqimni mahkamlang, taqimni mahkamlang polvon. Halollang polvon, mana pastga marramizga ketdi. Halollang polvon. Ikkinchi marramizni pastga polvonini ko'ramiz. Halollang polvon. Polvon chekimini ham kelasiz polvon, chekimini ham. 50 ming so'm pastga borib olasiz, yuqori 25 ming so'm. Halollang polvon. Qozonga qimizlar quyildi, shirmosa qo'yinlari so'yildi. Ko'zlarga tortildi surmalar, qoshlarga o'smalar qo'yildi. Halollang polvon, halollang polvon. Qoldi taka yerda, taka yerda polvonlar, taka yerda. Yaxshilar baxtimiz keldi deb, ko'rmay qochadi jamollar. Yuqoriga jor buring endi kelib qoldi. Toshkentboy qarang. Pasti bekor bo'pti. Yuqoriga harakat qilavering polvon, yuqoriga harakat qilavering polvon. Halollang polvon. Agar Devonbekga halol deb cheki bilan kelsangiz halol. Yuqoriga choping, yuqoriga chopavering. Agar mabodo 11 bo'lsa pastga chopasiz, aylantirib solish yo'q. 11 bo'lsa pastga chopasiz. 11 bo'lsa pastga chopasiz, aylantirib solish yo'q. Pastga marraga harakat qilasiz polvon. Mana Toshkentboyga qarab harakat qilavering polvon. Mana Devonbegimiz necha yillardan biri Oqqo'rg'onda otvoz ukalarimizdan, taniqli otvoz ukalarimizdan Toshkentboy ukamizga qarab chopavering polvon. Sorin ko'tarildi, 50 ming so'm bo'ldi. Harakat qiling polvon, 50 ming so'm bo'ldi. Maraga to'g'rilab hayda polvon, maraga to'g'rilab hayda polvon, maraga yaqinsiz polvon, maraga yaqinsiz. Tashlang. Halol. Yangi yo'ldan Jasurbek polvon. Toshkentboy taka yerdami? Enkay polvon, borib olasan 50 ming. Kelib olasan 50 ming so'm. Yuqori marra polvoni, yangi yo'ldan yosh polvonlarimizdan Jasurbek polvon. Ikrom polvonni chempion laqabli bilan yuqori marra polvoni. Otam polvon yangi yo'ldan. Ikrom ukamizni chempioni bilan yangi yo'ldan Jasurbek polvon. Polvon, otam yangi yo'ldan. Halollang polvon. Borib olasiz 50 ming so'm. Kelib olasiz 50 ming so'm. Halollang polvon. Yangi yo'ldan, yangi otvoz ukalarimizdan Ikromboy ukamizni chempioni bilan Jasurbek polvon. Halolingiz bo'lsin polvon. Harakatni kuchaytiring, sorin ko'tarilgan. Pastga marraga 50 ming so'm, yuqori marra 50 ming so'm. Halollang polvon, halollang. Har polvonlar maydoni. Mahkam bo'ling polvon, taqimni mahkamlang polvon. Mana yosh polvonlarimizdan, yosh polvonlarimizdan halollang polvon, halollang polvon. Молодец polvon, молодец. Ey polvonlar, mana sizlarga ular. Mana to'y, Oqqo'rg'onda to'y. Oqqo'rg'on yigitlari. Oqqo'rg'onni mard yigitlari ulog'i. Halollang polvon. Ey rahmat, shu Oqqo'rg'on tumanining yigitlarimizni qo'llab to'yini berganlarga rahmat. 50 ming so'm kelib olasiz. Rahmat. To'y berayotgan yigitlarimizga rahmat. Halollang polvon. Mana to'yanalarimizni keti uzilmayapti. Rahmat, shu to'yini berganlarimizni ham hammamizni to'ylarga yetkazsin. Halollang Zohid polvon, halollang Zohid polvon. Mana Oqqo'rg'onni nomdor polvonlaridan Zohid polvon, pastga boramiz polvoni. To'yga to'yini bilan kelgan otaxonlar, do'stlarimiz, azizlar, hammanglarga rahmat. Ulog'imizni tashkillashtirib turgan mana yigitlarimizga ham rahmat. Ulog'imizni tasvirga olib turgan videochi ukamizga, uslitirchi ukalarimizga rahmat. Halollang polvon, halollang polvon. 3-marramiz 50 ming so'm pastki marra, 50 ming so'm yuqori marra. Halollang polvon. 1 million so'm, rahmat. Dilmurod Amerika $50. Bakir 200 ming so'm, Usmon aka 1.950 ming so'm, Javlon Koreya 1 qo'y, Xurshid 100 ming so'm, Dilshod 1 gilam, Zokir jiyan 100 ming so'm, Ozod aka 1.910 ming so'm, Dilmurod aka 1.9, Aziz aka 50 ming so'm, Bobur To'ylar muborak bo'lsin. Amin. Shuhrat degan bola bordi. 3 ta qiz bor. Shuhrat kerakdagi. Shulik. O'rta. Quyib eshib kerakdan bir Shuhratjon degan ukamiz bor ekan, xudo xohlasin. 3 qizi Allohim chiroyli, shirindan shakar 3 qiz bergan ekan. Shu ukamizga ham Allohdan bir so'raylik. Ko'pchilikning duosi oltin bo'ladi. Amin. Shu yigitimizga ham Allohim Xudoyim 4-chisini o'g'il farzandi berib, kelasi yiliga Xudo xohlasa bir merosxo'r o'g'lim bo'ldi deb quvonib, elga to'y berish nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Halollang polvon, halollang. 50 ming so'm borib olasiz, 50 ming so'm kelib olasiz, halollang polvon. Bormi bizday oshiqlar bahorimda kuz. Harakatni kuchaytiring polvon, harakatni kuchaytiring. Ey, otbozlarga rahmat, ot boqqan akalarimizga rahmat. Suysam yor yig'lar, yorni suysam ot yig'lar, ey, otni suysam yor yig'lar. Halollang polvon, halollang, mana polvon kelyapti, halollang polvon. Halollang polvon, halollang polvon, maraga yaqinsiz polvon. Umid polvon, Umid polvon, halollang Umid polvon, Umid polvon, maraga yaqinsiz Umid polvon, halollang, qarang Toshkentboy, qarang Toshkentboy. Qo'l ajratib, halol Umid polvon. Hoji polvonni bolasi, enkayma, enkayma, enkayma. Pastki maramizni polvon olib qolgan nomdor polvonlardan Zohid polvon. Vokadan Nuriddin doktor oti bilan pastki marami polvoni Zohid polvon, nomdor polvonlardan. Mana Hoji aka, Hoji akamizni bolasi Umid polvon Alimkentdan. Bozorko'p rahmatulloh deb yuqori marra Umid polvon. Taka yerdami? Qarang Toshkentboy, takani yerda, ey yerga tasha polvon. Enkayma polvon, takani yerga tasha. Qarang Toshkentboy. Tasha polvon. Toshkentboy qarang, yo'q, Toshkentboy qarang. Enkay borib olasan. 50 ming so'm. Yuqori marra 50 ming so'm harakat qiling polvon. Pastki marramiz polvoni Zohid polvon, yuqori marramiz polvoni Hoji polvoni bolasi Umid polvon, Bozorkom, rahmatulloh Bozorkom oti bilan halollang polvon. Rahmat ot boqqan polvonlarimizga, akalarimizga rahmat. Halollang polvon, halollang. Husan polvon, Husan polvon, taka tagingizda Husan polvon, harakatni kuchaytiring Husan polvon. Husan polvon. Yer davlati elida polvonlarning quvvati. Harakatni kuchaytiring, yosh bolalar sal chetroq turib olasiz, iltimos sizlardan. Tartib saqlanglar, tartib saqlanglar piyodalar. Polvon taka yerda halollang, Bobomurod polvon, Husan polvon, harakatni kuchaytiring polvon. Ko'taring polvon, ko'taring polvon. Chechan bo'lsa dovga qo'y, yergan bo'lsa ovga qo'y. Yigitlarning sarasi. Hakam bo'ling Husan polvon, Husan polvon, qadingizni ko'taring Husan polvon. Yigitlarning sarasi polvon bo'lsa yovga qo'y. Polvon makam bo'ling polvon. Polvon makam bo'ling polvon. Polvon, polvon, chollar kurashga maydon. Halollang polvon. Baland tog'dan qor ketmas. Marraga yaqin qo'l ajratib, qo'l ajratib polvon chiqib ketdi marradan, marradan chiqib ketdi. Polvon chorlar kurashga tayyor. Navakam ko'p ko'rishi. Doniyor polvon pastki marrali polvoni kommunizmdan Navakani ko'k bo'risi bilan marra qildi. Otbozga ham sovrinli qutlu bo'lsin. Polvon Doniyor polvon ot kommunizmdan Navakani ko'k bo'risi bilan omadsiz bersin polvonga ham, otbozga ham sovrinlar. Qutlug' bo'lsin. Harakat qiling polvon, marraga yaqin yerdasiz. Halol. Yenka Mana yuqori maramizni polvoni Husan polvon. Harakat qiling. 50 ming so'm borib olasiz, 50 ming so'm kelib olasiz. Yuqori marali polvoni Husan polvon. Hakim inkasator oti bilan Ozoddan, hakim inkasator oti bilan Alimkentdan Husan polvon. Ozoddan, Ozoddan Husan polvon. Hakim inkasator oti bilan Husan polvon. Halollang Jabbor aka, halollang Jabbor polvon. Chalma, hisob bo'lmaydi, chalma, bekor, chalgan bekor. Bekor, qarang Toshkentboy. Bekor, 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 ular chopish bekor. Taqimda bo'lmasa bekor. Yoppa, o'rama, halol taqimda chopasan polvon. Joppa hisobpas, halol taqimda chopasan polvon. Mana shu to'y berib ekan yigitlarimiz iltimosi shu. Qarang Toshkentboy, qarang. Toshkentboy, hammaga birday turavering, hammaga birday turavering Toshkentboy. Halollang Toshkentboy. To'yimizni chiroyli, namunali o'tishiga sababchi siz bo'lasiz. Halollang Toshkentboy. Komil aka, Dehqonboyev Komil akamizdan 50 ming so'm to'yini keldi. Rahmat Komil aka, 60 ming so'm. Rahmat deydi. Halollang, halollang, Abjobbor polvon, halollang. Halollang polvon. Marraga 30 metr, halollang polvon, halollang. Boshi bor o'rtanib kishnadi, so'lig'in chidolmay tishladi. Boshi bor o'rtanib kishnadi, so'lig'in chidolmay tishladi. O'riga kirgan or uchun, ko'lidan Kelib olasa 50 ming. Yuqori marramizni polvon Oqqo'rg'on Hoji polvonni bolasi Bobomurod polvon. Hayot maydoni bo'lsang, Yuqori marramizni polvoni Mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling polvon, marraga yaqinsiz, mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling polvon. Qo'l ajratib polvon, qo'l ajratib polvon, qo'l ajratib. Halol. Yuqori marrali polvoni. Halol. Enkaymay turasiz polvoni. Pastki marramizni polvoni Qozog'istonda medal olib kelib, Oqqo'rg'on tumanini elga tanitib kelayotgan polvonlarimizdan Zohidjon polvon. Keling pastki marrali polvoni. Bo'kadan Nuriddin doktor oti bilan Zohidjon polvon, yuqori marrali polvon, medalist, Oqqo'rg'on tumanining elga tanitib kelayotgan nomdor polvonlarimizdan. Tepa marrali polvoni. Bo'kadan Azdakar oti, Zilchi Azdakar oti bilan Adham polvon. Haloliz bo'lsin, yuqori marramiz polvoni. 50 ming so'mga marra qilgan polvon, Adham polvon. Zilchida otini bilan. Toshkentboy taka yerdami? Enkayma, enkayma polvon, yig'il, yig'il. Enkaymay tur polvon, enkaymay tur polvon. Qarang Toshkentboy. Ataymi, atamaya? Ko'tarma polvon, atalmagan, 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 kuchingni, kuchingni sarflama. Toshkentboy, qarang Toshkentboy. Hisobpas ekan, tashlang, tashlang takani, tashlang. Mana yana bitta ko'pkari. Ataymi Toshkentboy. Yig'il, yig'il polvonlar, yig'ilganda. Toshkentboy qarang. Hisobpas ekan, hisobpa yig'il, ey, yig'ilganda atalar ekan. Toshkentboy qarab turing, qarab turing Toshkentboy. Sizga qarab turibdi. Atalmagan, atalmagan, yig'ilganda ataladi. Ey, pastga marra, yuqoriga ko'taril. Qarang Toshkentboy, qo'lingizni tushirasiz, ataymiz. Atalmagan, yig'il polvon, yig'il. Taka yerga tushganda atymizmi Toshkentboy? Qarang Toshkentboy. Ey polvon, atalmagan, iltimos sizlardan, men foydasi yo'q-ku. Taka yerdami? Yenkey, borib olasan 50 ming, kelib olasan 50 ming so'm. Ana endi kuchingni ko'rsat polvon, harakatni kuchaytir polvon. Halollang polvon, halollang polvon, 50 ming so'm. Borib olasiz 50 ming so'm, kelib olasiz. Yuqori marra ham, pastga marra ham 50 ming so'mdan bo'ldi. Harakatni kuchaytiring polvon. To'y berayotganlarga rahmat. Oqqo'rg'onlik, Oqqo'rg'onlik birodarlarimizga rahmat. Halollang polvon. Ey, chet elda turib O'zbekiston ulog'imizni rivojlantirishga, chet elda turib sorin tutgan ukalarimizga rahmat. Musofir yurtda turib to'yini bergan ukalarimizga rahmat. Halollang polvonlar. Halollang, halollang Zohid polvon, halollang Zohid polvon. Adham polvon makam bo'ling, Adham polvon makam bo'ling, Zohid polvon makam bo'ling. Halollang polvon, Adham polvon ekan makam bo'ling polvon, makam bo'ling polvon. Taqimni mahkamlang polvon, taqimni mahkamlang polvon. Halollang tushib qoldi, maraga yaqin, maraga yaqin halollang polvon. Halollang polvon, maraga yaqin halollang polvon. Halollang polvon, mana Oqqo'rg'on tumanida to'y bugun, Xudo xolasa. Birinchi prezidentimiz, muhtaram birinchi prezidentimizning 80 yilligi munosabati bilan Oqqo'rg'on tumanining yigitlari berayotgan to'y. Halollang. O'zbekistonimiz mustaqil, O'zbekistonimiz abadiy bo'lsin. Halollang polvon. Jag'alboyni polvoni, Dilshod polvon. Fermer Shahzod oti bilan Jag'alboydan Dilshod polvon ulov berayotgan yigitlarimizni qishloqdoshi polvon Dilshod polvon. Ey takani olib kel, takani atimiz, ey olib kel marraga. Toshkentboy qarang, takaga ega bo'ling. Yig'il polvonlar, yig'il. Taka yerga tushsin. Yig'ilganda atimiz. Qarang Toshkentboy. Yenkey, borib olasan bir gilam, kelib olasan bir sarka. Halollang polvon. Borib olasan bir gilam, kelib olasan bir sarka. Mana Xudo xolasa bugungi ulog'imizni, bugungi to'yimizni birinchi jonga solgan polvonini ko'ramiz. Borib olasan bir gilam, kelib olasan bir sarka. Makam bo'ling polvon, makam bo'ling polvon. Borib olasan bir gilam, kelib olasan bir sarka. Halollang polvon. Makam bo'ling polvon, makam bo'ling polvon, makam bo'ling polvon. Abjonbor polvon, makam bo'ling, Abjonbor polvon, Bo'kani polvoni. Abjonbor polvon, makam bo'ling polvon, bir gilam. Kelib olasiz bir sarka. Halollang polvon, halollang polvon. Piyodalar ehtiyot bo'lasiz, piyodalar. Halollang polvon. Halollang, polvon, halollang. Marraga yaqinsiz, bir sarka, bir sarka. Zohid polvon, harakat qiling, Zohid polvon. Halollang, polvon, halollang, polvon. Maraga yaqinsiz, polvon, halollang. Mana mana ulog'imiz qizg'in davom etyapti, qizg'in davom etyapti. Halollang, polvon, maraga yaqinsiz, polvon, halollang, polvon. Maraga yaqinsiz, polvon, qo'l ajratib, qarang Toshkentboy, qo'l ajratib, qo'l ajratib. Halol! Yuqori marali polvoni Umid polvon, Hoji polvonni bolasi. Qarang Toshkentboy. Yig'il, yig'il, ey, ko'tarma, ko'tarma. Yenkey, borib olasan 50 ming so'm, kelib olasan 50 ming so'm. Pastga maramiz polvoni. Piskentdan Po'lat polvon. Nurmat Amakzodi bilan Piskentdan, Qulmat Amakzodi bilan Piskentdan Po'lat polvon bir grami sohibi. Yuqori marali polvoni, Hoji polvoni bolasi. Umid, ey, mana marraga yaqin polvon, marraga yaqin polvon. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi bari, hayot maydoni bilsang asli o'zi ko'p kari. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Ey yigit boshing ko'tar, yashagin chigitga xos. Chavag'on boshing ko'tar, yashagin chigitga xos. Maraga yaqin halollang, polvon, halollang, polvon. Mana mana qo'l ajratib, mana Xudo xolisi yuqori maramizni polvoni qo'l ajratib, polvon, qo'l ajratib, polvon. Halol. Keling, pastki maramizni polvoni ham, yuqori maramiz polvoni ham, enkaymay turinglar polvonlar. Polvonga ham sovrinli quti bo'lsin. Halollang polvon, pastga marra 50 ming so'm, yuqori marra 50 ming so'm halollang. Boshing ko'tar, yashagin chigitga xos. Ana harakat qiling polvon, harakat qiling polvon. Halollang polvon, halollang polvon. Bor edi beklar Halollang polvon, taka yerda halollang polvon. Polvon makam bo'ling, polvon, mana polvon, mana polvon, ey, mana madi polvon, madi polvon. Halollang 50 ming so'm borib olasiz, 50 ming so'm kelib olasiz, halollang polvon. Makam bo'ling, ha polvon. Tasha, tasha, tasha. Polvon harakat qiling, taka yerda polvon, taka yerda polvon. Mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling polvon, taka yerda. Kazonga qimizlar quyildi, Shirvozda qo'ylar so'yildi. Ko'zlarga tortildi surilmalar, qoshlarga o'smalar quyildi. Halollang polvon, halollang. Dillarda tarqadi gumonlar, yaxshilar baxtimiz keldi deb, ko'rmay qochadi jamolar. Hey, elini joy Mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling. 50 ming so'm borib olasiz, 50 ming so'm kelib olasiz, halollang polvon. Joylab diliga, xatomiz qaytdi yiliga. Halollang polvon, mana yakkalab ketdi, halollang polvon. Maraga yaqin polvon tushib qoldi. Ixtiyor polvon, Ixtiyor polvon. Ko'tar polvon, maraga yaqin joydasan, ko'tar polvon. Yer davlat Toshkentboy qarang, Toshkentboy, maraga yaqinsan polvon, maraga yaqinsan polvon. Maraga yaqinsan polvon, qo'l ajratib, qo'l ajratib, qaror. Yengil, borib olasan 50 ming so'm, kelib olasan 50 ming so'm. Yuqori marani polvoni. Piskentdan Abdusaid polvon. Toshboyradan Abdumurod aka oti bilan Abdusaid polvon yuqori maramiz polvoni. Sadovga qo'y. Pastga choping polvon, 50 ming so'm borib olasiz, 50 ming so'm kelib olasiz, halollang polvon. Yigitlarning sarasi polvon bo'lsa yovga qo'y. Yigitlarning sarasi polvon bo'lsa yovga qo'y. Ha polvon, ha polvon, chollar kular. Mahkam bo'ling, mana pastga maramiz polvoni. Past Umid polvon mahkam bo'ling. Po'lat polvon, kim bos Po'lat? Qulmat aka oti bilan pastga marani polvoni Po'lat polvon. Polvon, Dilshod polvon. Pastga mara 50 ming so'm, yuqorisi bir sarka. Harakat qiling polvon. Harakat qiling polvon, yuqorisi sarka bo'lgan, yuqorisi sarka. Piyodalar ehtiyot bo'lasizlar, piyodalar taka orqaga o'tib ketdi, piyodalar saqlanib turasizlar, ehtiyot bo'linglar, hushyor bo'lib turinglar piyodalar. Piyodalar hushyor bo'lib turasizlar. Uyingiz baraka, fayzlaringiz Halollang polvon, halollang polvon. Taka yerda halollang polvon, taka yerda. Halollang Zohid polvon. Halollang Zohid polvon, halollang. Halollang Zohid polvon, qo'l ajratib. Halol, yuqori marrani polvoni Zohid polvon. Oqqo'rg'ondan Otvoz, taniqli Otvoz ukamiz Toshkent maydoni bilan yuqori marra Zohid polvon, nomdor polvonlardan bir sarka. Olib beringlar sarkasini. Mana Zohid polvon, halolingiz bo'lsin. Polvonam otam Oqqo'rg'ondan, ot Oqqo'rg'ondan Toshkentboy ukamiz zoti bilan Oqqo'rg'onni polvoni, nomdor polvonlardan Zohid polvon. Ey, enkaymi tur polvon, enkaymi tur, ey. Ey, kuchingni sarflama, bekor bo'ladi. Ey, atalganda enkay polvon. Atalgan yo'q, atalgan. Mana pastki marramizni polvoni. Pastki marramizni polvoni cheki bilan keladi, mana to'riq ot bilan. Haloling bo'lsin polvon, tashlay yerga. Kommunizmda atgan polvon o'zini amakisi Chayka laqabli oti bilan, amakisini Chayka laqabli oti bilan kommunizmda atgan polvon. Amakisini Chaykasi bilan atgan polvon. Toshkentboy taka yerdami? Yig'il polvonlar, yig'il. Ey, atalmadi, atalmadi. Yig'il, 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 yig'ilganda, yig'il, yenkayma, yig'il polvon, yig'il polvon. Toshkentboy atimizmi? Yig'il, ey, yenkayma, yenkayma, yig'il, yig'il, yig'il. Yig'il polvon, yig'il polvon, g'obol, g'obol, yig'il polvon. Ko'tarmay tur polvon, Toshkentboy qarang, taka yerdami? Yo'q, atalmagan, atalmagan polvon, ko'tarma. Ey, foydasi yo'q menga, ey, mana bu yerda sudiyamiz bor. Xudo xolisa atamaguncha atamayman. Ey, ko'tarma chop, enkay, borib olasan. Bir televizor usti 20 ming so'm kelib olasan, 50 ming so'm. Borib olasan, bir televizor usti 20 ming so'm kelib olasan, 50 ming so'm. Harakat qil polvon. Harakat qiling polvon, borib olasiz. Bir televizor usti 20 ming so'm kelib olasiz, 50 ming so'm. Borib olasiz, bir televizor usti 20 ming so'm kelib olasiz, 50 ming so'm. Harakat qiling polvon. Mahkam bo'ling polvon, Husan polvon, mahkam bo'ling Husan polvon. Borib olasiz 20 ming, bir televizor kelib olasiz 50 ming so'm. Osmonlar boqar, sultonlar boqar, uyingiz baraka, fayzlarga to'lar. Osmonlar boqar, sultonlar boqar, uyingiz baraka, fayzlarga to'lar. O'g'lingiz kun kelib chavandoz bo'lar, o'g'lingiz kun kelib chavandoz bo'lar. Jiroq otim minib borar chavandoz, chavandoz, chavandoz. Ey, otatingni olishtir, ulog'imiz Xudo xolisa 2 marra qoldi borib kelish. Halollang polvon. Halollang polvon, qo'la joyida tashlang. Yuqori marrali polvoni. Keling, ey, enkaymi tur. Enkaymi tur. Bundan keyin 2 marra qoldi. Hop, keling, pastga boramiz, polvoni kelsin. Toshkentboy enkaymi tursin. Xudo xolasa, ey, ot-otingni alishtir. Bundan keyin 2 borib kelish qoldi. 2 borib kelish, 4 marra qoldi, 4 marra. Bo'kadan yuqori marrali polvoni, Davron polvon, ot. Zayd aka ukasi O'tkir ukamiz oti bilan Tortuli mahallasidan Zayd Bo'kalik Davron polvon, yuqori marra 50 ming so'm. Pastki marrali polvoni Husan polvon, Husan polvon. Ot Turg'un aka otimi? Keling, kim oti? Armonda qolma. Bundan keyin oxiri. O'rog'voy bilan taqim qosh bo'lgan qayirmadan Rustam aka, keling bir duo qiling. Rustam aka O'roqboylar bilan taqim qosh bo'lib uloq chopgan. Keling aka Rustam aka. Assalomu alaykum aziz xalqim, olinglar, oldirmanglar. Gulli gul dermikki, gulli rayhoni bo'lmasa, gulli gul dermikki, gulli tikoni bo'lmasa, rosqa tushar shahnozalar, shahnozalar. Hamisha to'yda o'ynasin dilnozalar. Yigitlar, bellaring og'rimasin, quloq chavinglar, hamisha onglar, oldirmanglar, tagida qoldirmanglar. Hammalaringga omad, sog'lik, salomatlik bo'lsin, hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Uylaringga eson-omon yaxshi boringlar. Allohu akbar. Ey rahmat. Ey elga da'vat, qutlug' da'vat. Hoy havasini unut polvon. Sen taqimingni taqillab halol chopgin, halol chop. Chavandozlik har kimga emas, dog' tushirma nomingga. Sen taqim takani taqimlab halol chop. Harakat qiling polvon, bir sarka bo'lgan, bundan keyin oxiri bo'ladi. Halollang polvon, halollang. Bundan keyin oxiri bo'ladi, halollang polvon. Makam bo'ling polvon, halollang. Bundan keyin oxiri bo'ladi, halollang polvon. Maraka yaqinsiz. Ulug'bek polvon, Ulug'bek polvon, Bo'kali polvon, Ulug'bek polvon. Yuqori marra, enkaymaydir polvonlar. Keling polvon. Yuqori marra polvon, Bo'kali polvon, Ulug'bek polvon. Enkayma, ey bekor, enkayma. Kommunizmdan G'ulom polvon, G'ulom aka oti bilan Ulug'bek polvon Bo'kadan. Kommunizmdan G'ulom polvon oti bilan Ulug'bek polvon. Taka yerdami? Yerda emas ekan, oxiri. Ey, takani tasha. Ey, halol bo'lsin, ey, oxiri. Yo, tasha. Taka yerdami? Yerda emas ekan. Yerga tushmasa atamayman. Qarang. Yenkay oxiri. Borib olasan bir qo'y. Kelib olasan 50 dollar. Borishi bir qo'y. Borishi bir qo'y. Javlon Koreyadan qaytishi 50 dollar. Baxtiyor Begimqulov Baxtiyordan 50 dollar. Harakat qiling polvon. Borishi bir qo'y, kelishi Begimqulov Baxtiyordan 50 dollar. Borib olasan. Javlon Koreyadan bir qo'y. Borishi Javlon Koreyadan bir qo'y. Yuqorisi Begimqulov Baxtiyordan 50 dollar. Harakat qiling polvon, oxiri. Halollang polvon, oxiri. Zohid polvon halollang, borishi bir qo'y. Javlon Koreyadan yuqorisi Baxtiyor Begimqulovdan 50 dollar. polvon. Omadi bevafo. Davraga kelsam o'zimga. Javlon Koreyadan borasan bir qo'y yuqori marra. Oxiri Amerika Baxtiyor Begimqulov Baxtiyor $50. Harakat qiling polvon. Egarga yarashgan o'zim, Xudoyim qarashgan o'zim. Rahmat Oqqo'rg'on tumani Jag'alboyli yigitlarimizga Xudoyim omadlarini bersin. Shu tumanni ulug' otaxonlarimizga, duogo'y otaxonlarimizga rahmat. Xudoyim umrini bersin. Oxiri halollang Toshkentboy qarang, Toshkentboy qarang. Halollang polvon, maraga yaqinsiz polvon, qo'l ajratib polvon. Halollang polvon, qarang Toshkentboy qarang. Qo'l ajratib, qo'l ajratib, qo'l ajratib. Qo'l ajratib. Nima bo'ldi Toshkentboy? Hisob bos ekan. Hisob bos ekan. Hisob bos ekan. Boylar keldimi? Toshkentboy bu yoqqa keling Toshkentboy. To'xtang. 11mi? To'xtang. Nima bo'ldi Toshkentboy? Toshkentboy nima bo'ldi? Enkaymaydi, nima bo'ldi Toshkentboy? Toshkentlarning polvoni. To'xtang. Kim soldi? Ulug'mi? Yuqori marrani polvoni Bo'kadan. Ulug' polvon. Ot kimniki? Bo'kadan Beknazar rais oti bilan Ulug' polvon 50 dan pastki marrani polvon Oqqo'rg'on Zohid polvon. Bo'kadan Nuriddin nima? Nuriddin doktor oti bilan. Nuriddin doktor grabi bilan pastki marra bir qo'yga Zohid polvon Oqqo'rg'on yuqori marra Ulug' polvon. Amin. Bugun Oqqo'rg'on tumani Jag'alboyli yigitlarimizga, Oqqo'rg'on tumani ichki ishlar hokimligiga, shu yerda to'yini bergan aka-uka do'stlarimizga, uloqqa o'z qissasini mehnatini ayamaganlarimizga, tomoshabin, otboz, chavandozlarga hammanglarga rahmat. Shu bolalarni topganiga Xudoyim baraka bersin. Uylarda doim to'y bo'lsin. El suygan, Xizr qadr nazar qilgan inson bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Hammalaringga rahmat. Ali polvon. Kamal DJ'imizga rahmat.